Barchaga salom, Xansa kompaniyasidan 97-12-91 kombinatsiyalangan gaz plitasi. Ushbu model elektr olov yoqgich va elektr grill panjara bilan jihozlangan bo'lib, katta hajmli kastrulya va boshqa idishlarga bardosh beradigan barqaror ergonomik tarzda ishlab chiqilgan panjara bilan jihozlangan. Har xil sig'imdagi konforkalar turli xil idishlarda taomlarni tayyorlash uchun qulaylik yaratadi. Bundan tashqari pechda 7 isitish rejimi mavjud bo'lib, taomlarni tayyorlayotganingizda o'zingizni xuddi professionaldek his qilishingizga yordam beradi. Boshqaruv turi mexanik, panjara materiallari esa chugundan. Konforkalar soni esa 5 ta. Javonli pech turi elektr, hajmi esa 97 litr. Qo'shimcha imkoniyatlar sifatida pechni yoritish hamda bug'da tozalash imkoniyatlari mavjud. Bundan tashqari kengligi 90 sm, balandligi 85, chuqurligi 60 sm. Og'irligi esa 80, kafolat 1 yil, ishlab chiqaruvchi mamlakat esa Polsha.